Hop, Raşit Mahmudov, keçirim sorab çıkkanın dahşa çıkıptı. Baş keçirim masalasını suistimal kılış yaptı. Yani trollarga alam kılı yaptı köp narsa. Keçirimini Müslüman adamın, yani Müslümanın ahlaki düşüncelerden biri ekelliği tartışılırken mesele emez. Bir adam bilen vuruşup kaldıyız. Bir mesela paçakını çıkarıp koyduyuz da keyin keçiresen seni urganimge deyişiz. Bola uğradı biraderler. Bunu hiç kana hangi sabah taşkıladırken narsamaz. Bunu hammasi yakışı bilip durupti. Lekin mesela ben desem ki pas seçtiği yaptım. Mesela ara haram dedim. Araq haram degan gapim uchun kechirasan desam bu pastlik bo'ladi bu. Orqaga ketish bo'ladi bu. Endi bo'lgan hodisalarda birodarlar, bo'lgan hodisalarda Yulduz Usmonovaning buni ham eshitib qo'yinglar. Yulduz Usmonovaning bo'lgan voqea hodisalarda dindan gapirmasligi maqsadimizga erishdik. Yulduz Usmonova dindan gapirmaydi. Kuzatinglar Telegram, Instagram kanallarida, boshqa ijtimoiy tarmoqlarda qayerda endi bundan keyin dindan gapiradigan bo'lsa, dars berib, shariatdan gapirish maqsadlarini qiladigan bo'lsa, unda biz yana qaytadan boshlaymiz. Gapimiz turibdi. Bizda 100 ga yaqin, 200 ga yaqin video xulosalar juda katta narsalarimiz bor. Lekin ular tomonidan, ya'ni Yulduz Usmonovaning turmush o'rtog'i kelib bizdan uzr so'radi, kechiring dedi. Endi dedi, anaqa qilamiz dedi. Dini masalalarda albatta sizlardan maslahat olamiz dedi. O'zimizdan o'zimiz har turli gaplarni gapirmaymiz deyishdi. Hozir sizga men ovozini eshittirmoqchi edim. Hozir 1 minut. Endi sabotaj qilayotganlar sabotaj qilaveradi birodarlar. Sabotaj qiladiganlarga e'tibor yo'q, chunki ular shu suhbat boshlanganda ham sabotaj qilishyapti. Undan keyin ham sabotaj davom ettirishyapti. Chunki ularning unaqa maqsadlari yo'q. Maqsad asosiy shar'iy nuqtai nazardan asoslangan maqsad yo'q ularning harakatlarida. Ular uzr so'ragandan keyin maqsadimiz hosil bo'ldi. Ya'ni dindan gapirmaslik va'dasini olganimiz maqsadimiz edi bizni. Shaxsga nisbatan uzrni so'rashlikda hech qanday bir narsa yo'q. Otarchidan uzr so'radi degan gapni sabotaj qilishliklaridan asosiy ko'zlangan boshqa maqsadlari bor ularning. Eshitinglar birodarlar, eshitinglar. Abror aka assalomu alaykum. Juda xursand bo'ldi, aka Yulduz aka ham xursand bo'ldi. Men dedi, tan berdim bu bolaga ham, o'zimga ham dedi, bilib oldim ko'p narsani dedi. Rahmat dedi, kattakon dedi. Xudo xolasa hozir o'zim ham hozir yonlariga boraman, hozir xudo xolasa o'zlari ham sizga yetadi aka. Rahmat, kattakon sizga salomat bo'ling aka. Ya'ni umumiy ma'noda birodarlar, bizning maqsadimiz avvalgi oshdi. U sayrayotgan, katta ketayotgan, ana Abdurahim Shoshiyga o'xshagan o'z onasi bilan nikohlanib olgan odamlarning gaplari e'tiborli emas bizga. Bizning maqsadimiz nima edi? Maqsadimiz otarchilar dindan gapirmasin edi. Maqsad amalga oshdimi? Alhamdulillahi robbil alamin, oshdi. Endi biz birodarlar ya'ni haqli e'tirozlar bizga bo'ldi. Siz qo'pol gapirib yubordingiz, noto'g'ri gapirib yubordingiz, qo'pol gapirdingiz degan gaplarni, ya'ni haqli ravishda o'rtaga qo'ygan odamlar bor edi. Men o'sha paytda aytdimki, toppa to'g'ri dedim. Haqli ravishda qo'pol gapirgan gapim uchun uzr so'rayman. Avvalo Dilnur degan otarchi bor edi. Dilnurni o'sha ba'zi gaplari uchun rosa qattiq kaltaklaganman. O'zi tan oladi. Keyin u ikkita odam bo'lib kelib urdi, murdi qilib yolg'on gapirdi. Yolg'on gapirishdi ular. Men yakka-yakka erkakchasiga tashlashganman. To'g'ri, nimjonroq bola ekan, keyin qattiqroq urib qo'yganman. Keyinchalik uzr so'raganman o'sha urib qo'yganligim uchun. Lekin birodarlar, dinimdan hech qachon ta'viz bermaganman. Inshaalloh robbil alamin, bundan keyin ham ta'viz bermayman. Men dinim haqidagi qo'ygan g'oyamdan orqaga qaytganim yo'q. Bu Abdurahim Shoshiga o'xshagan o'z onasining eri bo'lib yurgan bolalar sabotaj qilishyapti. E'tibor,
Shunga qaratishyapti. Dinimdan ta'vuz bermayman, qaytib aytyapman. Yana dindan gapirishi boshlansa, yana men ham gapirishi boshlayman. Menga hech kim bosim qilgani yo'q, hech kim buyurtma bergani yo'q. Buyurtma bersa ham kimdir, men buyurtmaga qarab ish qiladigan odam emasman. Bu joyda xati ham turibdi, mana uzr so'raganligi haqida alohida xati ham turibdi menda. Xati ham turibdi. Mana bu yerda xat yozishgan. O'qib beraman xatni. Assalomu alaykum Abror aka. Bir-birimizni tushunib, so'nggi nuqtani qo'yganimizdan xursandmiz. Bugundan e'tiboran tushunmagan diniy masalalarda hamjihatlikda va hamkorlikda Allohning rizosini topamiz deb o'ylayman. Alloh kechiruvchilarni kechiradi. Bir-birimizni tushunib, o'tgan dilxaraliklar uchun bir-birimizni kechirdik deb umid qilaman. Alloh olib borayotgan din uchun xizmatlaringizda o'zi madadkor bo'lsin. Bu gap Yulduz Usmonovaning turmush o'rtog'i. Yulduz Usmonovaning turmush o'rtog'i bilan mana shu joyda o'tirib gaplashdik. Juda madaniyatli, juda ajoyib suhbat qildik. Dastlab biroz bir-birimizni tushunmovchilik bo'lganda, mana aytdim, hech qachon dinimdan ta'viz bermayman. Dinim evaziga aytgan gapimdan uzr so'ramayman hech qachon. Chunki bu din meni, ya'ni shaxsiy tomorqam emaski. Tushundi u. Juda ham tushundi, juda ham yaxshi, ya'ni qabul qildi. Tushundim aka dedi. Men aytdim, siz turmush o'rtog'ingizni din masalasida gapirishdan to'xtating. Men shaxsiy haqoratnomus gaplarim uchun uzr so'rayman, muammo yo'q dedim. Bo'pti dedi, mana xatni jo'natdi, ovozni qaytadan eshitaman xohlasanglar. Abror aka, assalomu alaykum. Juda xursand bo'ldi, aka, Yulduz aka xursand bo'ldi. Men dedi, tan berdim bu bolaga ham, o'zimga ham dedi, bilib oldim ko'p narsani dedi. Rahmat dedi, kattakon dedi. Xudo xolasa hozir o'zim ham hozir yonlariga boraman, hozir xudo xolasa o'zlari ham sizga yetadi aka. Rahmat, kattakon, sizga salomat bo'ling aka. Azim Kixan degan nomni qo'yib yuborgan odam aytyapti. Xafa bo'lmang-u, mana shu gap ko'p qaytarishyapti. Otarchilar bilan bahslashish sizni obro'yingizni bir pul qilyapti deyapti. Mana shu odamlar obro' uchun hayotda yurgan odamlar. O'zi obro'siz, bir tiyinga qimmat atrofida. Shuning uchun maqsadi bularning tushunchasi, saviyasi yetib kelgan joyi menga obro' kerak-ku. Boshqalar ham demak obro' haqida harakat qiladi deb o'ylaydi. Birodar, bizga obro'ning keragi yo'q avvalo, birinchidan. Lekin sizlarning mezoningiz bo'yicha agar o'lchanadigan bo'lsa, shunaqa obro' keldi, ya'ni menga kerak emas u obro'. Qo'pol qilib aytganda ko'chada yura olmay qoldik. Bir joyga kirib, men endi ko'proq ko'chada bo'lganim uchun ko'chalarda tushlik payti bo'lib qolsa, ko'chada ovqatlanaman boshqa joyda. Ovqatlanganda kirib pul to'lagani borsak, pulni kimlardir to'lab ketib qolyapti bizga. Bizni talab qolishib. Men shaxsan o'zim meni bilganlar biladi, taniganlar. Birovga unaqa pul to'lattirib ovqat yeydigan odam emasman, lekin sizlar o'ylayotgan singari emas. Xalq, insonlar ko'rib turibdi. Shu hodisadan keyin postlarimiz 1.5 minglab like bosilyapti. Men masalan kerak emas like'ni. Mana hozir 355 ta odam kirib turibdi. Ko'rib turibdi, kuzatib turibdi. Shuning uchun unaqa troll profil bilan kirib olib, har turli gapni gapiravermanglar. Xulos, xulosatul kalom shu. Biz bu ishni boshlaganimizda ham ta'na qilganlar, noto'g'ri qildi deganlar, bu ishni oxiriga yetkazganimizda ham ta'na qilib noto'g'ri qildi deyapti. Ularga farqi yo'q. Ular nima qilib bo'lsa, mana Burxoniddin degan bir kimligi notayin hozirgi kunda bular musulmonlarga qarshi troll profil bilan bularni ishlatishyapti. Ishlatishyapti. Buni sher yozibdi, sher. Sher yozib bir rolik qilibdi. U rolikni musulmon odam ko'rishligi
o'zi fosiqlik hisoblanadi. Uni odamlarga tarqatyapti. Faqat maqsadi shu, maqsadi obro'sizlantirish qilayotgan faoliyatlarni iloji boricha sabotaj qilib mavzuni boshqa yoqqa burish. Ha, uzr so'rashimi nima qilibdi? Nima qilibdi? Uzr so'rayman. Men Dilnurdan ham kerak bo'lsa uzr so'raganman. Uzr so'rash muammosi emas, musulmon odam uzr so'raydi. Abu Zar radhiyallohu anhu yabnas savdo degan Bilal radhiyallohu anhu. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Abu Zarga qarab innaka rajulun fika jahiliyatun deganlar. Sen ichingda jaholating bor odam ekansan-ku deganlar. Mana olib kelgan yo'lda qora bilan oqni farqi yo'q. Qizil bilan sariqni farqi yo'q. Arab bilan ajamning farqi yo'q. Hammasi inson. Allohning nazdida taqvo o'lchov hisoblanadi. Inna akramakum indallohi atqakum dedilar. Kullukum adam, kullukum bani adam va adam min turob dedilar. Odam tuproqdan yaratilgan. Barchamiz odam bolasimiz. Nima bo'ladi? Biz dinimizni himoya qilishimiz kerak. Nima bo'lgan taqdirda ham birodarlar. Dinimiz to'g'risida mendan bir og'iz gap chiqdimi, aytgan gapimga uzr degan? Chiqmadi, chiqmaydi ham. Chiqmaydi birodarlar. Lekin Abu Zar aytdilarki, seni qora deb qo'yganligim uchun meni kechirasan endi dedilar. Uzr dedilar. Yo, men kechirdim deganda yo'q dedi. Boshini yerga qo'yib Abu Zar Bilolga o'sha qora oyog'ing bilan boshimni bo'ynimni bosasan dedi. Bu islomiy xulq birodarlar. Islomiy xulqni o'rni kelganda xulqimiz qo'porroq qilib erkakman, mujikman degan gapni gapirdik va erkakman, mujikman degan gapimizda turibmiz hali. Rijol gapimizda turibmiz. Maydonda turibmiz. Kim bilan bo'lsa gaplashaveramiz. Orqaga qochib ketganimiz, aytib turib bekinib olganimiz, kimdir bizga bosim qilgani yo'q. Lekin shaxsiy odamlarni shaxsiy haq gapiga, shaxsiy xatolarimizga uzr so'raymiz. Insonmiz, payg'ambardan keyin hamma xato qiladi. Hamma insonning dunyoda uzr so'rashi mumkin bo'lgan ishlari bor. Bormi bor? Shuning uchun o'sha Burxoniddin ibn Ziyovuddin degan rolikni qo'yib, har turli fisq, fujurga aloqador rolikni qo'yib, tagida she'rini aylantirayotganlar o'zi fosiq odamlar. Ularning gaplari bilan dinga birodarlar xulosa berilmaydi. Yana aytishyapti, nima? Nimaga bu masalan Mahmuddan, Abdulloh Zufardan yoki mana shu tashqarida yurgan Abu Salohlardan ham uzr so'ramayapsiz deyishyapti. Men uzr so'rayman. Shaxsiy haqoratlarim uchun albatta uzr so'rayman, lekin ular ham va'da berishlari kerak. Otarchiga o'xshab dinni o'yin qilmasliklari uchun. Mahmud chiqib uzr so'rasin, aytsin, bo'ldi, tabibligimni qilaman, dindan gapirishlikni bas qilaman desin. Yoki Mahmudni turmush o'rtog'i chiqsin menga, o'zi chiqa olmasa. Aytsin, bo'ldi, men o'sha suhbatda yeb qo'ydim. Ko'rdik, haqiqatda men dinni bilmas ekanman, tushunmas ekanman, odamlarni boshini aylantirib yurgan ekanman. Tan olsin. Men chiqib aytaman, hamma gaplarim uchun Mahmud, sendan uzr so'rayman, shaxsiy haqoratlarim uchun uzr so'rayman deya olaman. Uni nimasi ya'ni og'ir muammo emas. Abdulloh Zufar 60 ta xato qilgan ekan. O'zi topibdi uni. Asli biz aytgandan keyin qidirib topgan u. 60 ta xatoni ichida odam o'ldirishlikka fatvolar bor. Zufarni bu fatvosiga ergashib odam o'ldirganlar nima bo'ladi endi? Yo'l harakati qoidasini buzsa pora emas u, berib qochib ketaverdi deyapti. Shu fatvolarini endi adashman deb tavba qilyapti degan. Bu jinoyatni amalga oshirgan Abdulloh Zufarga ergashganlar nima bo'ladi endi? Abdulloh Zufar ham chiqib aytsin, men va hali burnimni yaxshi torta olmaydigan bola ekanman. Din haqida gapirishlikdan tavba qildim. Endi o'zimni o'sha ya'ni shaxsiy ishlarimni qilib yuraman, din haqida gapirmayman desin. Ommani oldiga chiqib uzr so'rayman. Abdulloh Zufar, sendan ham uzr so'rayman deyman. Muammo emas, nima muammosi bor bu? Muammosi yo'q axir. Hadislar to'plami degan profilda yuzini berkitib olgan bitta tahorat qilishi yaxshi bilmaydigan bola bor. Paypoqga mahs tortib yuradigan. Suriyada Idlibda yuradi. Idlib
Suriyaning bo'lgalarida yurgan, o'zlarini qo'llariga qurol olib, jinoiy to'dalarni tashkil qilib yurgan, bugungi kunda Turkiyaning siyosiy maslagiga xizmat qilib yurgan saroy bolalari bor. Bizni saroy mullasi deyapti-ku bular. Abu Saloh Turkiyaning hukumatiga saroy mullasi. Turkiya hukumatining saroyini muhofazasi uchun atrofiga bolalar yig'yapti. Hadislar to'plami degan nom bilan bu bechara nechchi zamondan beri men bilan gaplashishga harakat qiladi. Hadislar to'plami, men bilan chiq, gaplashamiz san bilan shar'iy nuqtai nazardan. Ya'ni Qur'on va sunnat salaf ummatning fahmi bilan gaplashamiz. Qilib yurgan ishingni jinoyat ekanligini isbotlab beraman. Agar qilib yurgan ishing jinoyat emasligini san isbotla olsang, men seni oldinga boraman. Senga qo'shilaman. Hadislar to'plami, eshitding-a gapimni? Chiq menga. Messenjerimdan yoz, telefon nomeringni tashla, sen bilan aloqa qilamiz. Gaplashadigan gaplarimizni yozamiz. Yozamiz, keyin uni 4-chi seriya qilib qo'yamiz. Suriyadagi bolalar mana shu hadislar to'plami profilini ochib olgan bolalarga qattiq ta'kidlangan. Abror Muxtor Ali bilan birortang gaplashsang, axta qilamiz deyishgan. Qo'pol qilib aytganda. U joyda qancha xolis solih birodarlar musulmonlar bor. Bilmaydi nimaga borib qolganligini. Adashib borib qolgan, ularni qo'liga qurol berib qo'yilgan, orqaga yo'l yo'q endi. Meni men bilan ota-onalari gaplashtirish uchun o'g'liga telefon qilsa, meni kimligimni gaplashmayapti. Bilyaptiki, ularga shar'iy nuqtai nazardan aldov aldanganligini ular bilmayapti. Tepada aytishyapti ularga, mana bu masalani gaplash mumkin emas. Suriyani hammasi kofir, Suriya askarlari bo'lsin, hammasi o'zini yurtini himoya qilayotgan odamlarni hammasini kofir deyish aqida shar'iy ko'p masalalarda, ya'ni chuqur ketmaslik, amirga itoat qilish, ma'lum shartlarni qo'yib qo'yishdi hozir shu kunlarda. Ichkarida turgan meni birodarlarim menga aytishyapti. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي